Dasturimiz davom etadi. Muxbirimiz Abror Mamarahimov Qiziroq tumanida 10 yildan buyon quyon parvarishi bilan shug'ullanib kelayotgan ayol xonadonida bo'ldi. O'zbekning ayollari mehnatkash bo'ladi. Hamisha farzandim, oilam deya harakat qilishadi. Qiziroq tumanida istiqomat qiluvchi Ivanova Nadejda Petrovnaning millati rus, ammo o'zbegimning sodda qalbli pok ayollaridan qolishmaydi. 62 yoshni qarshi olgan qahramonimiz bugunda halol mehnat ortidan halol rizq topib, quyonchilik, parrandachilik bilan shug'ullanib tomorqadan ham unumli foydalanib kelmoqda. Yerning tilini biladigan qahramonimiz nafaqat mehnati bilan, balki samimiy suhbatdoshligi bilan ham yaqinlari qalbidan chuqur joy egallagan. Quyon parvarishi bilan qancha vaqtdan beri shug'ullanasiz? 10 yil bo'ldi o'tsam ko'kak shug'ullanibdi. Bizga yosh paytiga shunday bo'lgan, o'rgatilgan, kreditga oldim shu nima quyon endi ko'paytiryapti. Bitta onasi 10 ta tug'adi, 12 ta tug'adi. Kim nima desam 6 ta, 7 ta shunday desam bo'lish mumkin. Hayot hamisha ham birdek o'tavermaydi. Uning qiyinchiliklarini ko'rgan qahramonimiz O'zbekistonda tug'ilib o'sgan va yashab turgan kichik bo'lsa-da faizli go'shasini aslo tark etkisi kelmaydi. Men endi O'zbekistonda tug'ilgan o'zim. Shuda ota-onam keldi 67 yildan boshlab nima Dinovdan. Men shu yerdaman. Yashayapman. Bizga aytsam hech qayda ketmayman. Shu yerda aytsam ku yashayman. O'zbekistonda fuqarolik. Kelgusida Nadejda tadbirkorlikni yo'lga qo'yib, quyonlar sonini oshirib, tomorqasini ham kengaytirishni rejalashtirgan. Sabru irodasi po'latdan ham mustahkam buyuk ishlarga qodir bo'lgan ayollarimiz har jabhada o'zini ko'rsata oladi. Lavhamiz qahramonini ham O'zbekning asl ayollari safiga loyiq deya ayta olamiz.